Masalan, sen Shohrux o'rtoq nimadan xabar? Masalan, men Telegram orqali o'zimning yaqin o'rtog'imni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Masalan, men Google'da Umar Xayyomning elektron kitobini qidiraman. O'zing nima qilasan? O'zim hozir sport yangiliklarini kuzatib boraman. Kelinglar, hozir bundoq qilamiz. Barcha yurtdoshlarim bilan internet tarmog'i orqali qaydan foydalanishdan so'raymiz. Assalomu alaykum, sizlarga savolimiz bor. Kirsangizmi? Savolimiz qiyin emas. Gaplariga qo'shilaman. Sizlar shunaqa yaxshi ko'radingizmi? Bala shunaqasi ham bo'lib turadi, ochib ketishadi. Zodiga aqllar bilan yanada osonroq suhbat qurish uchun ilm olish uchun kirishim mumkin. Lekin bekorchilikdan foydalanmayman. Bir-biri bilan muloqot qilishda bilim olish uchun. Hamma bilan aloqada bo'lishga. Sizlarni qo'shilishlaringizni olish uchun kerak. Davom etamiz. Mana masalan, internet orqali nima maqsadda foydalanaman? Nima maqsadda foydalanaman? Asosan shu yangiliklarni ko'rgim keladi. Ko'pincha dunyoda bo'layotgan voqealar, o'zimizda bo'layotgan voqealar har xil kliplarni ko'rish mumkin, har xil yangiliklarni ko'rish mumkin. Do'stlarimiz bilan gaplashish maqsadida chet eldagi qarindoshlarimiz. Kerakli ma'lumotlar, har xil yangiliklar olish uchun foydalanaman. Katta qizim institutga topshirdi, internet tarmoqlaridan o'ziga kerakli ma'lumotlarni olish uchun foydalandi. O'rtoqlarim bilan suhbatda koreyalik o'rganaman, kerakli ma'lumotlarni olaman. Tez topiladi-da, ishonchim. Internetdan foydalanaman. Internet tarmoqlari orqali foydalanayotganda ehtiyot bo'lishingizni, chunki hozirgi kunda aynan mana shu internet tarmog'i orqali adashib qolayotgan insonlar, ongini zaharlayotgan insonlar juda ham ko'plab topiladi. Biz shuni tilab qolardik. Internet tarmog'i orqali kerakli maqsadda bilim olish, tariximizni bilish uchun ko'proq foydalanishingizni maslahat beraman. Internet orqali xabarlarni olish maqsadi uchun yangiliklarni bilish uchun O'zbekistondagi bo'ladigan qiziq narsalarni ko'rish uchun xabarlarni bilishga faqat o'rtoqlar bilan gaplashish uchun internet tarmog'ida masalan zararli tomonlari ham bor, ko'p foydalansa o'zimizdagi zararli tomonlari yomon saytlarga kirib qolish mumkin, adashib masalan. Lekin bundan foydalanish maqsad muvofiq emas. Eng maqsad muvofiqli tarafi o'zimiz uchun foydali bo'lgan ilmiy tarafdan bilim olish uchun maslahat berardim. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Aslida biz texnika uchun emas, texnika biz uchun xizmat qilayotganligini unutmaymiz. Xayr.